Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, video yoqsa bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonlik migrantlar Rossiyada 15 kungacha registratsiyasiz yurishlari mumkin. Vladimir Putin ushbu qarorni imzoladi. Shu paytgacha o'zbekistonliklar Rossiyaga kelgach 7 kun ichida registratsiya qilishlari kerak edi. Endi shu muddat 15 kunga uzaytirildi. Vladimir Putin musulmonlarni Ramazon hayiti bilan tabrikladi. Bu bayram dindorlarni islom dinining kelib chiqishiga barcha jahon dinlari zamirida yotgan yuksak axloqiy ko'rsatmalarga qaytaradi, deyiladi Rossiya prezidentining bayram tabrigida.